Nargizani darslarida rosa zo'r motivatsiya oldim, energiya oldim. O'zimni kasbimga bo'lgan muhabbatim rosayam oshdi, o'zimga bo'lgan ishonchim oshdi. Nargizani keyingi kurslarida ham Xudo xolisa o'qishni niyat qilib qo'ydim. O'rganganlarimni hayotda o'zimni kasbimda qo'llab ko'ryapman. Menga yaxshi natija beryapti bu ishim yuzasidan ham. Bu o'qishni oldinroq o'qimaganimga afsuslandim. Boshida bu kursga kelishda uyaldim, qo'rqdim. Keyin hozir bilmaganlarimni bilib oldim bu kursda o'qib. O'sha bolalarni har yurgan diagnostika qilishni ham o'rganib oldim. Oxirgi yillar ichida menga juda ham ko'p yosh bolalar bilan ishlashga takliflar bo'ldi, lekin o'zimda blok bo'lganmi, o'zim qo'rqqanmanmi bolalar psixologiyasidan. Har doim yo'q, bu meniki emas, men qaytib o'zimni orqaga tortardim. Mana ustozga rahmat. 2 oy davomida bizga shuncha bilim berdilarki, men kattalar psixologiyasidan chiqib, taklifni qabul qildim bolalar bilan ishlashni. Mana ishlayapman xususiy maktabda mazza qilib.